Salom aziz o'quvchim. 4-sinf o'zbek tili fanidan navbatdagi qo'shma gap mavzusi bilan tanishamiz. Koinotga sayohat bo'limi 111-dars. Bilimdon bolajon, darslik va daftarlaringiz tayyormi? Barakalla. Bugun darsda nimani o'rganamiz? Maqsadimiz qanday? Qani, birgalikda aniqlab olaylik. Qo'shma gaplarning hosil bo'lishini o'qib olamiz. Matndan qo'shma gaplarni aniqlashni va ko'chirib yozishni o'rganamiz. Chiziqchalar o'rniga mos bog'lovchilarni qo'yib, qo'shma gaplar hosil qilishni bilib olamiz. Dars davomida qo'llaydigan tayanch so'zlar. Bu dengiz. Dengizni ummon ham deb atashadi. Bu esa samolyot modeli. Uchish vositalarini kim yasashini bilasizmi? Ularni aviamodelchi deb atashadi. O'quvchim, o'tilgan mavzuni yodga tushirish uchun bugun darsimizga Yulduzcha tashrif buyurgan. Uning sizga qo'yadigan savollari, topshiriqlari bor ekan. Birinchi gapni o'qing. Bu sodda gapning qay turiga kiradi? Barakalla. Nima uchun ikki bosh bo'lakli gap? Juda ham to'g'ri. Ikkinchi gapni o'qing. Bolalar, bu sodda gapning qay turiga misol bo'la oladi? Juda to'g'ri aytdingiz. 3-chi gapni o'qing. Katta hajmdagi yulduzni kometa deb atashadi. Uning dumi juda uzun bo'ladi. Bolalar, ikkita sodda gap birikib, bir gap hosil qildi. Uni nima deb atash mumkin? Qani o'ylab ko'ringchi. Barakalla. Qo'shma gap deb ataymiz. O'quvchim, qoidani yodlab oling. 2 yoki undan ortiq sodda gapning mazmun va ohangiga ko'ra bir kishidan tuzilgan gap qo'shma gap bo'ladi. Masalan, ko'kda to'lin oy ko'rindi. Yulduzlar miltillab go'zalligini namoyish etdi. Ikkita sodda gap nima orqali bir-biriga birikdi? To'g'ri, virgul tinish belgisi orqali birikdi. Ikkinchi misolga nazar qarating. Ko'kda to'lin oy ko'rindi, biroq ko'p o'tmay osmonni bulut qopladi. Bu ikkita sodda gap nima orqali birikdi? To'g'ri bolajon, biroq bog'lovchisi yordamida birikdi. Xulosa qiling. Qo'shma gaplar, virgul tinish belgisi hamda bog'lovchilar yordamida birikadi. Bilimdon bolajon, endi darsligimizdagi 132-betni ochamiz. Birinchi mashqqa qunt bilan qaraymiz. Ertakni o'qing, qo'shma so'zlarni aniqlang. Bugungi ertagimiz mehmonimiz Yulduz haqida ekan. Men yulduzman. Samoda porlagan yulduzlarning biriman. Doimo yerga tikilaman. Unda odamlarni ko'raman. Odamlar menga juda yoqadi. Men shular uchun porlayman. Men o'ylab, odamlar tomon borishga ahd qildim. Keksa yulduz bobomga maslahat qildim. Bobom iloji yo'qligini, sabr qilsang, odamlarning o'zlar biz tomon otlanayotganini aytdilar. Men sevinib ketdim. Bir kun qarasam, odamlar oyda yuribdi. Narroqda ular tushib kelgan kema turibdi. Men yaqinroq borib qaradim.
Odamlar bilan tanishdim. Ular meni sevinch bilan qarshiladi. Men ularni biz tomonga taklif etdim. Ular yaqinda uchib boramiz deyishdi. Aziz bolajon, agar ertak yoqqan bo'lsa, unda chiroyli husnixat bilan daftarlarimizga yozamiz. Ajratib ko'rsatilgan gapni yozing va boch bo'laklarini aniqlab tayyor tizing. Nima turibdi? Kema. Kema nima qildi? Turibdi. Qo'shma gapning ikkinchi bo'lagida men ega uchib bordim kesim. İkinci gapni tinglang. Men bobomdan ruxsat so'radim, ammo bobom menga ruxsat bermadi. Qani, chiroyli husnixat bilan ko'chirib yozing. Bolalar, bu qo'shma gap nima orqali birikdi? Juda yaxshi. Bog'lovchilar orqali birikdi. Bolajonlar, ikkinchi mashqni o'yla so'zla o'yini orqali davom ettiramiz. Fariza Ong'irsinovaning she'rini ifodali o'qing. She'r mazmuni asosida qo'shma gap tuzing. Kemalarni boshqarib, ko'kka parvoz aylasam, tog'ni buzib, toshni yorib, ummonlarni ulasam, lol qoldirib barchani, ajab uylarni solsam. Qani? She'r asosida qo'shma gaplar tuzingchi. Tuzgan qo'shma gaplaringizni yozing. Uni biz davom ettir o'yini orqali bajaramiz. Kemalarni boshqarib, koinotga. Keyingi gap. Tog'ni buzib, toshni yorib, dengizlarni. Barakalla. So'nggi gapni yozamiz. Barchani hayron qoldirib, chiroyli. Balla bolajon. Bu qo'shma gaplarning barchasida nima ishtirok etdi? Nima orqali birikdi? Juda yaxshi. Darsimizga qayta bog'lanish mening so'zim deb ataladi. Siz o'z so'zingiz, o'z fikringizni ayting. Bugun nimani o'rgandingiz? Ustozingizga qo'shma gap haqida qanday ma'lumot ayta olasiz? Javobingizni internet tarmog'i orqali ustozingizga yo'llang. Uyga vazifa. 4-chi mashq 130-35 bet. Chiziqchalar o'rniga mos bog'lovchilarni qo'yib, qo'shma gaplar hosil qiling va yozing. Bolajon, bugungi dars sizlarga yoqdimi? Agar yoqqan bo'lsa, shu fikringizni ham yozib, ustozingizga aytishingiz mumkin. Xayr, sog' bo'ling.